King said, client like to know what you know. Add your education here. Client seni nimani bilishingni bilish kerak. Ya'ni bilishni xohlaydi. Bu yerga o'zingda o'sha ta'lim nimalaringni kiritdi. Men bu yerga o'sha plyuschani bosamiz education kiritish uchun. School deyapti. Northwestern University. Bu universitetni belgilab qo'ygan. Siz esa xohlagan platformangizni yoki YouTube'da ham belgilashingiz mumkin bu yerga. Masalan, deylik men mana. YouTube bo'ldi. YouTube. Buni shart emas. Agar menga e'tibor bergan bo'lsangiz, yulduzchasi bor va bu yerga shart emas deb yozib qo'ygan. Bu yerga o'zingiz o'sha YouTube'da qaysi narsani o'rgangansiz? Deylik, men premier to'xta. Computer science bo'lsa, men video editor deb yozaman. Video editor deb yozaman. Va qachon boshlanganman? Boshlaganman buni 21-da boshlaganman va qachon tugatganman? Yoki tugataman. Deylik, 21-da boshlab, 21-da tugatganman. Yoki hozirgacha vaqtni belgilab qo'ysam bo'laveradi. Va bu yerda yana ozgina o'sha o'qish haqida ma'lumotlarni kiritish kerak bo'ladi. Buning uchun yana o'sha perevodchiga murojaat qilamiz. Xo'p, men barcha o'rgangan narsalarim YouTube orqali turli kanallarni kuzatib o'rganganman. Bo'ldi. Menga yetadi shu. I have learned all the things I have learned by watching different channels through YouTube. Bo'ldi. Mana shu yetadi. Bo'ldi. Save. Agar yana qo'shgingiz keladigan bo'lsa, bemalol yana plyuschada qo'shib olishingiz mumkin. Demak, kengisi. Berda, looking good. Next, tell us which language you speak. Sen ajoyib ko'rinyapti. Kengisi endi bizga qaysi tillarda gapirishingni belgilab ber deyapti. Hop, bu yerga English deyapti. Ya'ni English avtomatikki bo'lish shart bu. Va bu yerdan mana boshlang'ich daraja, bu gapira oladigan daraja, bu to'liq gapira oladigan va bu уже haqiqiy amerikanets degani. Men bu yerdan conversationalni belgilayman, chunki men gapira olaman, tushunaman, gapira olaman, bo'ldi. Fluent emas meniki. Chunki o'tta zo'r ham gapiramayman. Conversational va yana boshqa tillarni ham qo'shamiz bu yerga. Add language. I know turibdi bu yerga o'zbek qo'shamiz. Mana o'zbek tili ham bor. O'zbek tilini native or bilingual. Ya'ni men asosiy ona tilim o'zbek tili bo'lganligi uchun o'sha ona tilimni o'zbek qilib belgilab qo'ydim. Yana bitta qo'shamanmi? Russia. Ya'ni rus tilini qo'shib qo'yaman. Bu yerda ham conversational, ya'ni gapira olaman. Next.